Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, barchalaringizga xayrli kun. Biz o'ta go'zal, o'ta скромный shohona fasondagi neoklassik darvozamizni yoqachagi o'zimizni xonadonga olib kelib o'rnatdik. To'g'ri baho berasizlar. Shohimardon soylari, Shohimardon soylari, sollanib boqadi, sollanib boqadi. Tog'lari aryoni to'lanib boqadi, to'lanib boqadi. Soy bo'yida nozanin sochini taraydi, sochini taraydi, sochini tarab har yoni sho'x-sho'x qaraydi, sho'x-sho'x qaraydi. Izlari qavatdagi kuchli buzilgan, o'ta go'zal va скромный fasondagi наличныйlardan foydalanib, ko'palak gullardan qo'yganmiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilasizlar, layk bosib obuna bo'lasizlar. Zamonaviy o'zgacha bitta berilgan.